Borgan gang aytgan tezroq chiqsin ketish kerak. Xo'p, kinayi, akam tog'miyaga ertestiz bo'lsin toshbaqaga o'xshab sudralmasin, baribir shpaklovka qilishining foydasi yo'q, mendan bashar ekansiz. Tushunmadim? Xo'p bo'ladi. Bor, Alabay akanga ayt, ketsa-ket tursin, yo'q kutib tursin dedi. Alabay dedim. Voy, begemot dedi, katta sasuv dedi. Xo'p bo'ladi. O sarg'im mushuq ko'p asamga tegmasin dedilar. Xo'p bo'ladi. Panda bo'lsa o'ziga yortdashiman dedi. Xo'p bo'ladi. Kalta kasir, chigirtka, tarakan ekansiz. Akam shunaqa dedilar. Xo'p bo'ladi. Karkidon dedi, lama dedi. Lama? Ezma koala ham dedi. Xo'p bo'la, hozir aytaman. Sen bilan sirochli gaplashib olishimiz kerak. Meniyam sizga gapim bor. Bu qayer? Kenaya ketasmi narsalaringizni yig'ib qo'ydim. Urushmadinglarmi? Voy, yarashmadinglarmi? Chort vazmi. Ha, mayli, baxtli bo'linglar. Qaynonam mana deysizda, qiziga qanday ovqat qilish o'rgatibdi. Ey, gap yo'qdi. Ering gapirganda shunday og'zini yopib qo'ygan, buncha ko'p gapiradi? Qaynonam mana deysizda, televizorni changini olishgacha o'rgatadi qiziga. Ya, tilla qaynona bu. Ering televizor ko'raman desa, yo'q degan, futbol ko'rmaysiz, men serialim ko'raman. Onam kelsa serial haqida gaplashishimiz kerak degan. Qaynonam shunday mana deysiz, bonka yuvishgacha o'rgatadi xotinimga. Ya, bu zarabtoy qaynona, bu qaynonaga nima sovg'a qilsam, moshim beraymi? Qizim, mana eshitgin. Eringni cho'ntagiga shundoq qo'lingni solib, pulni olasan, sezmaydi. Bu avloddan avlodga o'tib keluvchi sir, faqat senga ishondim. Xo'p. Qizim, kuyov o'yinchoq deb gap, muhimi rol sanda, xohlagan joyingga o'ynatasan, richak qo'lingda. Bo'sh kema. Ko'ngil o'yinchoq emas demoqchi edim-da, kuyov yo'q. Janjalga guvoh bo'lmayman. Aka, esizdami sizga Rayhon degan birinchi muhabbatingiz bo'lardi? Kazyolchi og'zingni yop, yig'ishtir, tort. Jinni bo'libsan, men faqat yangangni sevganman. Bir ko'rganman, yuragim jiz-jiz qilib, svarka elektrik to'p ketgan. Qayerlarga ketib qolding? Aka, esizdami sevish degan sindoshim orqasidan xat yozib turasiz, yuramizki, akasi ushlab olib sizni xatlaringizni qatlab-qatlab. Ey, men hech narsa qilmaganman, tushuningmi? Sinfdoshlaring o'zi orqamdan yalinib yurgan 14 yanvarga tirnoq olayotgan beraylik sizga deb, men bu deganman. Yangangni sevganman faqat. Aka, esizdami Lola degan qo'shnimizning qizi bo'lardi, o'shan bilasiz chi? Kim u Lola? Bu Diona ku, bu gapiraveradi. Bitta san, sertsema yo dadara go'y. Aka, esizdan Mahliyo degan yaxshi ko'rganingiz bo'lardi. Molxonaga kesti bilan M plus shirt yozib qo'yasiz. O'sha hali ham turibdi. Chim o'tir, yangang eshitmasin. Yo'q og'zingni. Sen buncha qo'shiqni qayerdan topibsan o'zi? Telegramga kirasan, poiskka Kuynova bot deb yozasan, keyin istagan qo'shiqchining ismini yozsang, hamma qo'shiqlarni chiqazib beradi. Undan tashqari Instagramga, TikTokka любой videoni silkasini tashlasang, videosini ham, qo'shig'ini ham chiqazib beradi. Shazami ham ichida. Telegramdan chiq, Gudokka kir, yashilga. Kuyov choqirdi va chiz berdi. Ketsam keturaman. Bo'pti, sog' bo'linglar. Xo'p, mayli. Qo'lim gilinib qopti. Sog' bo'linglar. Singlim, nosingni oldingmi? Qop ketmadimi uyda? Qanday bo'layekan? Hay xola, sog' bo'ling, yaxshi bo'linglar. Bo'pti xola. Mehmonlar ketdi, ana endi o'rada qolgan narsalar mazza qilib yeyman. Ko'rdim, istiyadi endi. Kola. Teng bo'lamiz. O'zi bir kishilik qopdi-ku. Hay. Ana, teng bo'ldi. Kam bo'ldi. Piyola ko'p oladi o'zi. Kam bo'ldi. Ustiga choy qo'shib ich. Hozir. Ana, teng bo'ldi. Teng bo'lmadi. Teng bo'ldi mana bir. Hisobimga tengmi, Alabay deb qo'yaman. Ishonmaysanmi o'zi? Ana, 1 sm, ana bu ham 1 sm teng. Unda men buni chemas. Bu ana qo'lim barmog'im tiqdim tur. Mayli, farqi yo'q. To'xta, hozir to'g'rilayman. Ana, teng bo'ldi. Teng bo'lmadi. Teng bo'ldi, bo'ldi. Ikki tomchi ham bo'ldi. Laboratoriya analiz xulosalariga qaraganda, ikkita idishda ham suyuqlik teng. Deb o'ylagandik. Ana, ko'rding? To'g'ri o'ylabmiz. Mazza qildiga. Zo'r bo'ldi. Vafli. Teng bo'lamiz. Dadoyi, men maktabga pul olib ketmayman, uydan choy olib ketaman, baklashkaga bir burda non olib ketaman. Dada, hozir pul pul deb siqilaverma. Hali hammasi cho'tki bo'la. Hayot odamda hali. Pulli zakonim qilib borib qizlar bilan dam olib keling, dacha-madacha. Kecha to'yda sochilgan pullar yig'olib, ro'zi olga yordam bo'lsin meni.
Biz de oğul da bu. Ben bugün ahri ile ahli kalama. Her halde bugün peşembe. Davay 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 davay. Ada turayım maktabga keçim kere. Pul vereyim enge. Kanca. Şu koyun izden çıkken beri oraya. 300 bin 400 bin. Kanca. Raş men olayapman. Sen öyle adam çalgıtı öldürdün ki bakırı. Sen rasa cumhurumi. Ne gibi vakli ki valdiz hal saat altı bulmadı. Bari ortalar izbilen diskotekalige barıp aylam ki. Bunu mu degen yap? Ayolların atırını gıdayam kem yaptı. Yok izde tapamadan izin korumakunum çoğu yıkırmıyorsunuz. Yakşam okunu ya muydu oturası mı? Ama kılay. Daça gibi barıp dam alıp gelin. Çayhane gibi barıp gelin. Hatta mini polya gibi barıp gelin. Yo yo şartamaz. Yo kereyim az dedim ku. Kim o? Ayım kelamanda otdilar yoki men shartamas davom. Qaray kirib yotganimda cho'ntagimdan pul chiqdi, olib qo'ying. Nima qilasiz futbol ko'rib, undan ko'ra qizlarga kiringlar, klubas. Yo'q, ey. Yo'q, kiring. Yo'q. Kiring, kiring, kiring. Siz kiring. Xotin, tabriklar, Antaliyaga ikkita bilet hal qildim. Uchib ketamiz. Menga sayohat payohati keragi yo'q. Uydan bir qadam ham chiqmayman, boring, o'zingiz aylanib keling. Bu nima bu? Tug'ilgan kuningiz. Yo'q, menga kerak emas. Buni qaytarib berib, puliga mashinangizga zapchas oling. Men mana shu qo'yning 450 yil kiyaman. Azizam, mana pulni kam ko'rsating. Menga pul mul bermang. Agar yana bir marta pul beraman desangiz, o'zimni bir nima qilib qo'yaman. Shunaqa xotinlar bo'lmaysiz. Bo'ldi. Yoki men, yoki mashina. Qaysi kerak? Bu ona knopka bosta ochiladi. Qochog'im mana, hamma bizdan ayrig'iz keladi o'zicha. Mehndi laga ke rakhna. To'ydan keyin o'zim hamma kirlaringizni yuvib beraman. Oq narsani qora narsaga aralashtirib yuvmaydi, rangi chiqadi-ku. Men qattan bilib bilmabman-da. Hamma kiyimlaringizni, kostyum shimlaringizni tekis qilib dazmol qilib beraman. Menga dazmol qilish qiyinmi shuncha? Men bilmadim bunaqa kuyishini. Fey. Ishga ketishingizni o'zim atrofingizda girdekapalak bo'lib kuzatib qo'yaman. Men ketdim sabzidan suv olib kelay. Ketdim men. Bula abitdan keyin turamiz. O'zim sizga shirindan shakar ovqatlar, shirinliklar, kompotlar qilib beraman. Bu atravlena bo'lgan klizma qilish kerak. O'z nima yedirdingizlar? Ovqat qilgandim. O'zim sizga shu qo'llarim bilan tandir somsa qilib beraman. Maza qilib yeysiz. Tandir somsa pishirolmayman desang bo'ladi-ku. Men qattan bilib nima bo'lsin? Pashar qilding uyda. Qo'yliq, qo'yliq. Qo'yliqmi? Qo'yliqqa 25 ming. 15 ming. 25. Anaqa 15 ming har kun borib keladigan yo'l. Har kun odam toshiyaman, 25 ming naqa. Yo'q, 15. Voy, taksimi? Qo'yliqqa javob keting, akajon. 22. Aka ketavering, bir o'zim olib ketaman, yuring. 15 ming naqa sum kam bermaysiz. Apa, menga qarang. Bitta marosh olib beraman, 21 ketdikmi? 15 dan bir sum kam bermayman. Marosh qo'shaman 21. Voy, juda yaxshimisan, kutmagandingiz, ha? Apa, apa, uzr, yaxshimisan. İki tane odam tüldü, 19 bin kilit. Versem 15 bin veremem. Ya, iki tane odam kutuydu böyle. Yok. Uka. Uka. Bence karay, kuyruk kaçı 16 bin min sum koştum. Karı ketti, yürüyün. Bizden uyge kanay kırdız ya, apa çıkan ya bizden uyge. Şu vakti de ışılaş geri, ana maşını zavat kıp koydum, saval vermeyin, turlayın. Ha, odam kötü yürüyün. İki tane odam uzun ağam ben, yürüyün kuyruk kayıt var, keç bak gitti. Ha, o da bol. Ana maşinem todu, hozu şuna kasım oda, salonlar işinem, kıtmarca maşinem. Yana bir marta tushuntiraman. Go'salarni urg'ochisi g'unojin. G'unojin turmushga chiqqandan keyin inak bo'ladi. Nima? Nimasi? Tilek, nima u sof o'zbek tilida tushuntiribdi. G'unojin qisir bo'lmasa inak bo'ladi. Keyin go'sala tug'adi endi shuni.
Ma tushunmaysizlar, shu go'shtlar onasi ina go'shti. Ha, ha. Hech bo'lmasa pishak topaylik, pishak iloji bormi? Ha, bo'l, bo'l, topamiz. Ye. Pishagini mekan. A tak boraman u shim chuman, prosta Ha, oyijon. Buna karaya kanaka çırali kuyulaki ya. Ha, gülçeler hem bor eken. Şunay tamam da. Zançeler hem bor eken. Şunay tamam da. Siz kiysez yaraşadı siz gel. Vay bilasız, şunay tamam da. Ha ha ha, nima kılayım. Aytin sokmasın da, pensiyiz çıkan da, kelip adam ayda op gitar. Sok mu? Aytin. Kiyo, kiyo, kiyo. Ha, kiyo, yo. Buna değilsin. Ha, adam ayında olamız değil mi? Barı bireken sızda yo. Mahallede dudu gap. Adam ayrıda zor ekenin kim ya? Başını obirmeyim ben ya. Obirmeyim mi? Obirmeyim. Yok. Dadam yedi bir ama sigara çekişizdi. Ol, ol, tiz bu, tiz bu, ol. Ben ki bir ol işini. Bak ya mamun hem obirmeyim, karayın çiroyluyken. Cöğün yakoy omeyim mi? Obirmeyim mi? Yok. Kiçaz, kiçki genzde işi de okşum dadım yedi bir ama. Ol, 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 tiz bu, tiz bu, ol. Dada yoşlukta şuna kabul erken de. Bar vakti ile mi? Keçirin dada. Rahmat dada, rahmat. Aki maşne malamız buldu ahir gizli. Joyga koy hammasını dadamla gayettim keçirdiler. Aki o içimizi bitosna olaylı. İltimaz yine ayıp kılası bari bu. Bolsa boldu boldu boldu. Bak. Ne mi? Yürü bak. Ne mi? Başlandı ne çili? Hazır. Mam çık gitti. O tiyemi alıp sen gel. Gitti. Çık gitti. Çık gitti. O tiyemi alıp sen gel. Çık gitti mama. Gözüme geldik. Ne ma? Böyle koy. Mani. Assalomu alaykum bizani hurmatli obunachilarimiz. Bizani poddeshka qilib kerak ko'ringlar uchun hammaga katta rahmat aytaman. Kanalga obuna bo'linglar, like bosinglar va kommentariyada kim bilan ko'proq video olaylik, qanaqa temadan olib chiqaylik, hammasini yozib qoldiringlar. Men hammasini bitta-bitta o'qib chiqaman. Ishlar bilan charchamanglar, uydagilarga, dadalarga, nanalarga, tog'a, amaga hammaga salom aytinglar. Sog' bo'linglar. Hammalarni yaxshi ko'ramiz. Rahmat.